İstanbul Fatih'ta Samet Erkin isimli Uyghur qurolli hujumga uchirdi. Voqea naq maydoniga nurg'un soqchi va sahiya xodimlar kelgan bo'lsa-mu, lekin Samet Erkinning baxtga qarshi qazo qilganligi bildirildi. Soqchilar dastlabki tekshirishda o'ldirilgan kishining tashqi savdo ishlari bilan shug'ullanganligini aniqladi. Voqeaga aloqador keng ko'lamli tekshirish boshlandi. Shuning bilan birga Xitoydan pul o'tkazish bilan shug'ullangan Samet Erkinning o'limida Xitoylarning qo'li bo'lishi mumkinligini o'tirib qo'ydi. Xitoyning Hong Kong alohida ma'mur rayonida namoyishchilar So'd saroy va metro bekatlarini urib chiqib, namoyishlarni davomlashtirmoqda. Hong Kongning sharq shimolidagi Shatian rayonida metro stansiyasi soqchilar tomonidan qamal qilingandan keyin namoyishchilar bekatning aynaklarini chaqib etdi. Tunigun ilib berilgan namoyishni qo'llagan parlament a'zolaridan ba'zilari qo'lga olingan, ba'zilar bo'lsa soqchixonaga chaqirtilgan edi. Shuning bilan birga soqchilarga qarshi yo'rta olgan namoyishchilar Hong Kong bir soqchi davlatidir degan xatlar yozilgan plakatlarni ko'tarib olgan edi. Pakistanning Panjab o'lkasida bir soqchi avtomobili qilingan hujumda 2 soqchi, 2 istixborot xodimi va bir muxbirning o'lganligi bildirildi. Pakistan soqchi idorasining bayonotchisi Kalam Qurayshi Rajampur rayonda bir soqchi avtomobilining to'zaq tushganligini bildirdi. Hujumga hozirgacha hech kim mas'ul bo'lmadi. İsrail Bosh ministri Benyamin Netanyahu diplomatik munosabati bo'lmagan Arab Birlashma Xalifaligining Dubay amirligida o'tkazilgan 2020-yillik dunyo yarmankasiga qatnashishining Tel Aviv bilan Arab davlatlari orasidagi normallashish musofasiga qo'lga keltirgan ilgirlashni namoyon qilganligini aytdi. Netanyahu oz deganda 6 Arab davlati bilan quyuq munosabatimiz bor. Bugun Isroiliyaning 2020-yillik Dubay yarmankasiga qatnashishiga qaror beramiz. Bu Arab davlatlari bilan normallashishni qo'lga keltirgan ilgirlashga vakillik qiladi dedi. Amerikaning Rossiya futbol klubi Spartakning futbolchilariga viza bermaganligini tanqid qilgan Rossiya tashqi ishlar ministrligining bir amaldori Washingtonning Rossiyaga viza urish ochganligini bildirdi. U Rossiya tarafdorlariga mundaq dedi: Amerika Rossiyaga qarshi haqiqatan bir viza urish ochdi. San'at, tantarbiya va madaniyat sohasidagilar ziyon uchrayotdi. Ya viza berilmaydi yoki faoliyat oxirlashganda berildi dedi. Spartak Moskva klubi 2020-yil 1-oyda Amerikada o'tkaziladigan musobaqaga qatnashadigan bo'lib, lekin Rossiya komandasining viza masalasi sababli musobaqaga qatnasha olmaydiganligi xabar qilingan edi.